Assalomu alaykum, Solo House obunachilari. Bugun bizda Quvasoy shahridagi 4 qavatli binoyimiz sotuvga chiqdi. Qani, ketdik, ko'ramiz. Bu binoyimizda foydalanish maydoni 565 kvadrat metr bo'lib, Turon to'yxonasi oldida yo'lda bo'yida joylashgan. E'tiboringizga ajoyib taklif. 4 qavatli tijorat binosi to'liq sotiladi. Ushbu obyekt shahar markazida, Turon to'yxonasiga yaqin, yo'l bo'yida joylashgan. Odam ko'p o'tadigan, biznes uchun ideal joy. Umumiy maydoni 565 kvadrat metr. Birinchi qavatida tayyor arendatori bor. Har oy daromad keltiradigan tayyor biznes. Ikkinchi qavati hozircha bo'sh. O'z biznesingizni boshlash yoki ijaraga berish uchun ajoyib imkoniyat. Uchinchi qavati shinam mansardda, turli maqsadlar uchun mos. Shuningdek, keng va chuqur podval ham mavjud. Ombor yoki boshqa ehtiyojlar uchun ishlatish mumkin. Bunday qulay joylashuvda tayyor arendatori bor bino sizning kelajakdagi muvaffaqiyatli investitsiyangiz bo'lishi mumkin. Shoshiling, mulk bozorida bunday takliflar kam uchraydi.